Yo, bismillah, assalomu alaykum. Mana navbatdagi buxorolik mijozimizga to'lovlarni qilib, o'sha pulni o'tkazib qo'ygan edilar. Mana bu ko'rib turganlaring granulyator 3 ta rolikli bo'ladi, 220 tokda ishlaydi va beton nishalkamiz 230 litrli 220 tokda ishlaydi. Nemetskiy texnologiya asosida ishlab chiqarilgan va universalniy drobilkamiz nasosli bo'ladi, yangi modellaridan. Bu yerda nasos bilan tortib oladi don mahsulotlarini. Mana bu siklondan juda ham mayin holatda chiqarib beradi. O't hashay mahsulotlarini ham bemalol maydalasiz bo'ladi va nasosdan tashqari atzelni mana bu yerga ham, bunkerga ham don mahsulotlaringizni solib chiqarsiz bo'ladi bemalol. Juda ham bunday funksiyonalli, yaxshi sifatlari ham, mana bu korpus materiallari ham juda qalin hisoblanadi. Buni sotib olgan mijozimizga ishlarga rivojlab qolamiz. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'rib turgan nomerlarga murojaat qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha barcha hududlarga yetkazib berish xizmati bizlarda mavjud. Kimga qanaqangi biznes standart uskunalar kerak bo'ladigan bo'lsa, oshxona, restoran sohasida bo'ladimi, qishloq xo'jaligi sohasida bo'ladimi, bemalol yetkazib beramiz. Kanalimizga like, podpiska tugmalarini bosib qo'yib bizni kuzatishda davom etinglar. Bizda esa sizlar uchun juda ham sifatli va arzon mahsulotlarimiz sizlar uchun bo'ladi.